Videoni shapkasida ko'rishlaring mumkin. Oldingi akkauntni sizlarga bermoqchiman. To'g'ri, bu oddiy bir narsa. Bundan foyda nima? Короче, videoni oxirigacha ko'ring. Men sizlarga o'rgataman. Bu mana shu akkaunt Prime 1 5734 алмаз tiqib yuborganman. Короче, mana shunaqa emotsiyalar, ko'p narsalar bor. Короче, biza bu akkauntni bermoqchiman. Qanday qilib olish kerakligini videoni oxirida aytib o'tib ketaman. Короче, hozir biza ikkita akkaunt va buni umuman ishlatganim yo'q. Silverga tushib ketgan, ko'ryapsizlar. Shuning uchun obunachilarimga bermoqchiman. Короче, buni shartini yaxshilab eshitinglar. Buni sharti: menga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga so'z yozasizlar. So'zlaring layk yig'masligi kerak. Umuman layk yig'masligi kerak. Layk yig'masa, короче, sizlarga kimni videosi umuman layk yig'masa, o'shanga akkauntni подарка qilaman. Tushunalaringmi? Menga obuna bo'lishlaringga 1K, ya'ni 1000 ta obunachi bo'lgandan keyin hisoblash boshlanadi. Qani, videoni максимальный tarqatib yuboringlar. Go, hamma tarqatib yuborsin videoni. Короче, mana shunday obunachi yig'masa, layk yig'masa, 1K obunachi bo'lsa, videoga layk bossangiz, mana shu akkauntni подарка qilaman. Ko'ryapsizlar, nima narsalari bor. Hamma narsalarni ko'ryapsizlar. Mana hozir mana Famadga, UMPga evolyutsiyalar va yana bir ikkita bor. Va profilga bu evolyutsiya emas, нормальный skin. Короче, yana turli xil skinlar, scenalar, emotsiyalar bor. Tushundilaringga shartni yaxshilab tushundilaringga. Короче, menga obuna bo'lishlaring kerak. Qani, shu shartni bajaringlar. Hozir obuna bo'linglar. Layk uring va kommentariyaga biror bir so'z yozing. Masalan, almasmi, bir bala stikermi, farqi yo'q. So'z yozing, короче, o'sha so'zingiz umuman layk yig'masi kerak. Короче, kimniki layk yig'masa, o'shanga подарка qilaman. Lekin meni yozib qolgan, короче, anavunga layk bosib qo'yinglar, men yozib qo'ygan gapimga. Qani, go, 1000 ta bo'laylik. 1000 ta bo'lganimizdan keyin, короче, boshlanadi. Qani, go, bolalar. Hamma максимальный поддержка qilsin, mana shu akkauntni beraman dedim. Короче, bu videoni sal oldinroq olganman, sal. Короче, максимальный поддержка qilinglar mana. UVB King degan. 198 ta layki bor. Короче, go, hamma поддержка ni максимальный qilsin. Подарка qilaman. Подарка qilmasam, короче, nima desang desa, qani, go, максимальный поддержка qilinglar.